Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, Malibu 2 izlab yurganlarga срочно jo'natib qo'yasizlar. Arzon narxda, пробег i juda ham zo'r. Holati tiniq. Ko'rishinglar mumkin. Мокрый asfalt, xo'p, бесключевой доступ. Тонировка lari ham qimmatidan. 2016-yil. Плавающий сиденье, xo'p, память сиденья lari bor. Круиз контроль. Xo'p, электронный ручник, обдув, обогрев ikki tomonda ham. Xo'p, Black Box, Hi-Pass, xullas start stop hamma narsasi bor do'stlar. Bitta panoramadan tashqari holatlari juda ham zo'r holatda. Tiniq, go'zal, orqalari ham ko'rishinglar mumkin. Orqada обогрев сиденья lar ham bor. Diskalari, balonlari yaxshi holatda turibdi. Mashinamizni hech qanaqa ayb yo'q. Kelib bemalol tekshirib olaverasizlar. Turbo 1.5, экономичный juda ham. Motor, коробка ходовой juda ham yumshoq holatda. Kelib bemalol o'zinglar minib, tekshirib, любой проверка ga tayyor mashina, kelib o'zinglar tekshirib olaverasizlar. Narxini описание da qoldiramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.